Соңғы күндерде АКШ долларының өзбек сомына нисбетен қадірі кескін өсуі күзетілмоқта. Бұндай вазият фонында базарлардағы нарх-навалар хам өзгеріп, яғни қымбаттасып барады айтылады. Біз шу вазиятны өрганиш, яғни ҳақиқатан хам нархлар қымбаттасымы базарларда? Өрганиш мақсадыда пойтақт марказидаги диқон базарлардан бирге ташриф буйрдик, лекин минг афсуски биз суҳбатга тортишга ҳаракат қилган харидорлар камера олдида гапирishga рози бўлишмади, лекин уларнинг камера ортида айтган сўзларга кўра, улар ҳақиқатан ҳам охирги вақт ичида долларнинг курси ошгандан сўнг нархлар қимматлашганини ҳис қилишган, яъни ойлик даромадлар ва харажатлар ўртасидаги тафовут кескин кенгайиб борайотганини сезишган ва уларнинг фикрига кўра, агар доллар курси бундан ҳам ўсишда давом этадиган бўлса, нархлар yanada qimmatlashib boraveradi. Lekin biz suhbatga tortgan bozordagi tadbirkorlarning aytishi bo'yicha, dehqon bozorlarida asosan qishloq xo'jaligi mahsulotlari sotilganidan dollar kursining o'sishi, ya'ni ko'tarilishi bu mahsulotlar narxiga deyarli ta'sir qilmagan. Ular oldin qanday savdo qilgan bo'lsa, shunday savdo qilmoqda. Bizi savdoyimiz so'm bilan muomala qilganligimiz sababli bizga unchalik ta'sir qilgani yo'q. Endi hammasini nima qilib o'sha oila sharoitimizga ham masalan menga umuman bilinmadi. Endi har qanaqa sharoitda ichida desa bo'ladi. Narsalarning narxi qimmatlashganini sezdingizmi yoki o'zgarmadimi siz uchun narxi? Men uchun o'zgarmadi deb o'ylayman. Men masalan ozgina juda ko'p emas-ku, juda ham katta baland narx ham emas. Endi masalan 5000 olayotgan bo'lsa, 5500 bo'lgandir bo'lsa. Endi juda katta o'zgarish emas bu. Endi chidaymiz endi. Bo'ladi. Dollar narxi oshgani bilinmadi bizga. O'sha guruchlar shunaqa sotyapmiz hozir ham. Oldingi narxda. Lekin bilinmadi bizga to'g'risi. Klientlarga ham bilingani yo'q. Hech kim yalvoq kelmadi. Normal sotyapmiz, haddoyimizda. Shu. Endi o'zingizning shaxsiy hayotingizdan borda, masalan, kiyim-kechak olasiz, boshqa qilasiz. Shu narsalarga ta'sir qilmadimi? Ya'ni o'zingizning boshqa xaridlaringizga narxlar oshganini sezmadingizmi? O'zingizni boshqa xarajatlaringizda. Yo'q, unga narx oshganini sezmadim. Men hali sifatni aylamadim, lekin bilinmayapti gapdi o'sha oshgan. Bizga dollar nikasay dedi. Avval qanday biz hozir ham xuddi shunday. Kamon emas. Ya'ni narx sezmadingiz. Yo'q, bo'ladi o'sha normalniy, bo'ladi, yassa bo'ladi. Ana sezganim yo'q, bo'ladi, oilamga ham ta'sir qilgan edi. Hech narsa qilgan edi, bo'ladi, yassa bo'ladi. Ammo kamera oldida gapirishga rozi bo'lmagan odamlarning fikriga ko'ra, dollar kursi o'sishda davom etadigan bo'lsa, narxlar ham anchayin qimmatlashadi. Ulardan birining aytishicha, dollar kursi o'sgandan so'ng narxlarni qimmatlashganini his qildingizmi degan savolni berish bu bema'nilik. Chunki O'zbekistondagi har bir mahsulotning narxi AQSh dollari kursiga bog'liqligini hamma biladi, deydi u. Moskvada bir necha yil davomida yashab kelgan bir ayolning aytishi bo'yicha, u Toshkentga kelgandan so'ng narxlarni ko'rib dahshatga tushgan. Uning so'zlariga ko'ra, poytaxtdagi narxlar deyarli Moskvadagi narxlarga tenglashib bo'lgan, ammo oylik daromadlar va oylik maoshlar o'rtasidagi farq yer bilan osmoncha. Biz bilan suhbatlashgan ushbu inson dollar kursi ketidan narxlar ham qimmatlashganini his qilganini aytadi. Biroq u bunday vaziyatga ko'nikishga tayyor. Endi dollar ko'tarildi-yu, xarajatlar ham ko'tarilyapti. Xarajat dollardan tashqari mana neft deymiz, gaz deymiz, bular ham ko'tarildi. Bu ham bozor aloqasiga, sistemasiga qattiq ta'sir qiladi. Hozir to'g'ri narx-navo qimmatlashdi endi. Endi yurtga kelgan to'y deymiz buni. Nima bo'lsa bular endi deymiz-ku, lekin yurtimiz tinch bo'lsin avvalambor. Demak, kommunal xizmatlar ham qimmatlashdi, bu ham sizga ta'sir qildi hayotga. Bu albatta ta'sir qiladi. Bu hayotga ta'sir qiladi. Narx-navo ko'tarildi. Pensiyaga qo'shib qo'ydi-yu 10%, a buyog'i 12-13% balki ko'proqdir. Kim qanaqa oshiryapti, Alloh biladi. Endi qarang, hozir gap yuribdi, dollar kursi bundan keyin ham oshib boradi. Oshishda davom etadi. Agar bundan ham oshib ketadigan bo'lsa, kurs siz hayotingizni qanaqa tasavvur qilasiz? Nima desam bo'ladi, qiyin masala endi. Balkim tushib qolar. Nima bo'lsa endi nima deymiz? Shu hammasi shu narx-navoga bor taqaladi, baribir qancha ko'tarilmasin.
O kimgadir kerak, kimgadir kerak emas bu dollar atak. Aynan narxlar. Aynan ko'tariladi, bar ko'tariladi unga qarab. Dollar ko'tarildi, masalan, oddiy bir zelalar hozir paytda qarang, arzimagan kichkina pichoq palansim bo'ldi. Shunga o'xshagan hamma narsa ko'tariladi.